Tezkor noxush xabar. O'zbekistonda kasallik yana avj olmoqda. Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Video ostida bir dona like bosib qo'yishni unutmang. Qur'oni Karim hayotimiz dasturi umrimiz mazmuni oxiratimiz uchun savoblar manbaidir deyilgan Imom Buxoriy rivoyatida. Zero Qur'on o'qigan inson erishgan savobga, o'sha insonga Qur'oni Karimni sovg'a qilgan inson ham erishadi. Yaqinlaringizga Qur'oni Karim sovg'a qiling va har bir o'qilgan harfi uchun siz ham savobga sherik bo'lasiz inshaalloh. Bizga murojaat qiling, biz sizga O'zbekiston bo'ylab mutlaqo tekin yetkazib beramiz. Kecha 16-iyun kuni O'zbekistonda 59 kishida, poytaxtning o'zida 45 kishida koronavirus infeksiyasi aniqlandi. Bu mart o'rtalaridan beri qayd etilgan eng yuqori ko'rsatkichdir. Bu haqda Sog'liqni saqlash vazirligi xabar berdi. Yangi kasallanish holatlarining 2 nafari Andijon viloyatida, 1 nafari Buxoro viloyatida, 2 nafari Samarqand viloyatida, 4 nafari Surxondaryo viloyatida, 1 nafari Farg'ona viloyatida, 4 nafari Toshkent viloyatida, 45 nafari esa Toshkent shahrida koronavirusga chalingan bemorlar bilan muloqotda bo'lganligi sababli namuna olingan fuqarolar orasida aniqlangan. Qayd etilishicha, pandemiya boshlangandan buyon O'zbekistonda rasman qayd etilgan koronavirus bilan kasallanganlarning umumiy soni 239.4 mingtani tashkil etmoqda, deyiladi xabarda.